Bugungi reportajimizni biz Andijon viloyatida olib boryapmiz. Albatta, Andijon viloyatida keyingi yillarda mahalla instituti shakllantirish, aholining kam ta'minlangan qismiga, ehtiyojmand qismiga ijtimoiy tomonda yordam berish borasida muayyan ishlar qilib kelinmoqda. Albatta, qarshingizda ko'rib turgan ushbu jarayonga e'tibor bersangiz, bugun xo'jobodliklar, andijonliklar yana bir tuhfa, yangi uyga ega bo'ldilar. Viloyatning ehtiyojmand oilalariga kirib borish, ularning holidan xabar olish, qolaversa hamkorlikda ishlash samaralarini biz mana shunday qurilgan yangi uylarda ko'rishimiz mumkin-da. Bugun aynan xalqim, yurtim deb yonib yashovchi hamyurtlarimiz sabab ijtimoiy himoyaga muhtoj, kam ta'minlangan oilalar soni sezilarli tarzda kamayib bormoqda. Xalqni rozi qilish deganda nimani tushunamiz? Qanday yo'l bilan xalqning dardini yengillatsa bo'ladi? Yaxshi bilamiz, bizning jamiyatimizda turli savollar va muammolarga yechim topish, hayotdagi qiyinchilik va kamchiliklarni bartaraf etishda tezkor chora-tadbirlar amalga oshirib kelinadi. Ammo bugungi shodiyona aslo boshqalariga o'xshash emas. Mustaqillikning 27 yilligi nomi bilan barpo etilgan obod mahalla go'yoki ertaklardagidek, bir uxlab tursangizda paydo bo'lgandek. Hatto xonadon egalari ham hayratda. Rosa xursand bo'ldim, o'zimga kelolmadim. Hozirgacha ishonmayman, bu mening uyim, men uyim borligiga ham ishongim kelmayapti, to'g'risi. Shuizda bo'layotganga o'xshayaptimi? Shunaqa, men birodikiga kirib qolganga o'xshayman. Hatto meni mana shu uyim, kechqurunlar ham uxlab, meni uyim bormi debgan anaqa o'y to'g'risi hali-haligacha o'zimga kela olmayman. Ichimga sig'dira olmayman bu xursandchiligimni. Bolalarim ham xursand, aya biz uyimiz bormi endi deyishadi. Endi biz o'zimiz uyimiz bor deyman. Xo'jayinim vafot etgandan keyin biz to'rt xo'jali yashasdik, uyimiz kichkina edi. Boquvchisini yo'qotganligim uchun uchta farzandim yosh kichkina bolalarim borligi uchun menga shuni berishdi. Xudoga shukr, eng boy odamga o'xshayman. To'g'risi, juda ham xursandman. Hech kim ishonmaydi, lekin bu haqiqat ekan. O'zim ham ishonmasdim. Kimdir senga yaxshilik qiladi deydi, lekin mana bor ekan bu haqiqat. Farzand ota-ona bag'rida ulg'ayib, uning mehriga qonishi barobarida oilaning davomchisi, merosxo'riga aylanadi. Yoki ota-ona farzandini hayotda qoqilmasligi uchun bilimli bo'lishida, uy-joy qurishida yordamlashadi. Shunday mehribonlari bo'lmagan insonlarchi, ular muruvvatni kimdan kutadi? Xalqimizda shukr qil, otang qilmagan yaxshilikni qilibdi, shukr qilgin degan hikmatli hayotiy gap bor. Ota-bobolarimiz o'z o'gitlarida haqiqatga tik boqishni o'rgatgan. Haqiqat esa shuki, chindan ham bunday xayrli va savobli ish, sharoitni har kimning ham otasi yaratib bera olmaydi. Mayli, yomon sharoit va ba'zi imkonsizlik qiynagan otalarga to'xtalmagan holda, kechagina pastqam va tor uylarda, bir xonalik uyda, asli uy deb ham atab bo'lmasdi ularni. Qiyin sharoitda yashab kelgan, hatto nimanidir orzu qilishga ham botina olmagan mahalladoshlarga bugun zamon bilan hamnafaslik eshiklarining kalitini tutqazayotgan jonkuyarlarga, xalqni rozi qilish masalasidagi harakatlari ishonchli va muvaffaqiyatli bo'ldi deya baralla ayta olamiz. Xalqning roziligi ularning yuz-ko'zlarida, fikrlarida o'z aksini topyapti. Xursandchiligim chegarasi yo'q. O'zimday o'xsam. Rahmat hammalarga. Xudo xolasa, farzandlarimni o'qitib, o'sha vatanimiz ko'riga yaraydigan farzandlarim tarbiyalashga harakat qilaman. Avvallari eshitganimiz bor. Kim ekan? Falonchi uy quryapti ekan. O'tgan yili betonini quygan ekan. Bu yilgi daromadidan g'ishtini ko'tararmish. Yana bir yil ishlasa, keyingi yili tomini yopar ekan degan so'zlarni eshitganmiz. Ana, endi xulosa qiling. Butun boshli bir katta mahallani
81 ta xonadonni betonidan tortib tom qismiga qadar 35 kunda bitkazilishi bu necha yillik daromad yig'indisi-yu qancha insonlarning tunni tunga, kunni kunga ulab bedor va beoromlikdagi mehnatlari natijasidir. Yangi mahallaning ochilish marosimi ham o'zgacha tarzda o'tkazilishi rejalashtirilgan bo'lib, o'sha hayajonli vaqtga qadar uylarni jihozlar bilan bezab, dasturxon tuzab, kayfiyatlarga yanada ko'tarinkilik qo'shayotgan mahalladoshlar bilan suhbatlashdik. Mana bugun prezidentimizning tashabbuslari bilan biz yangi obod mahalla dasturida qurilgan yangi xonadonlarga ko'chib kirdik, faizli xonadonlarga ko'chib kirdik oilamiz bilan. Avvalgi yashayotgan sharoitimiz talabga javob bermaganligi uchun umumiy hovlida yashar edik. Hozir mana keng shinam uylarga ko'chib kirdik. Yetarli sharoitlar bor, hamma yo'q chiroyli joyida. Avvalgi joyimizdan ko'ra ming marta yaxshi. Shahar hokimiga, viloyat hokimlariga minnatdorchiligimni bildiraman. Shularni sa'y harakatlari bilan shunaqa chiroyli uylar qurib bitkizildi. Eng baxtli ayolman. Oilamiz bilan ko'chib kirdik, 2 nafar farzandim bor. Prezidentimiz bizga bo'lgan e'tibor g'amxo'rlari tufayli oilamiz bilan tinch totuv yashayapmiz mana. Turmush o'rtog'im ham xursand. 2018 yil biz uchun kutilmagan, unutilmas bo'ldi hayotimizda. Mana farzandlarimizga maktab, bog'chalar qurilyapti. O'zim hunarmandchilik qilaman, tevarman. Menga ham sharoit yaratib berishyapti. Xudoga shukr, rahmat. Hamma chiroyli, yaxshi bo'lyapti. Tadbirkorlik faoliyatingizni ham yurgizasiz. Tadbirkorlik faoliyatimni yurgizaman. Mana guzar qurilyapti. Xudo xolasa bizga ham bo'lyapti, hamma-hammasini qilib berishyapti, rahmat. Yordam berishyapti. Shu yerda ishlagan quruvchi, xizmatchi hammasiga ham rahmat. Bugun viloyatda qilinayotgan ishlarga qisqacha e'tibor beradigan bo'lsak, mahalla tizimi shakllanib borayotganligi, buning zamirida hamkor tashkilotlar bilan birgalikda uyma-uy yurib, aholining holidan xabar olib, ularga ijtimoiy ko'mak berish borasida muayyan ishlar qilib kelayotgan ko'ramiz. Bugun ertalabdan, erta tongdan Andijonda bayram. Andijonda bugun katta to'y. Yangi bir mahallani, yangi bir qishloqni ochilishi. Mahallani kam ta'minlangan qismiga yurtboshimiz siyosati bilan, viloyat hokimimizni topshirig'i bilan mana 35 kunda yangi uylar qurib bitkazildi. Mahalla fuqarolar yig'in nomi ham mustaqilligimiz 27 yilligi bag'ishlangan. Bu dunyoning hech bir joyida yo'q. Dunyoning eng rivojlangan davlatlarida ham bunaqa sharoit, bunaqa imtiyoz yo'q aslida. Chunki Andijon shunaqa bir go'zal diyor. O'zbekiston shunaqa go'zal diyor, xalqni dardiga quloq soladi, xalqni kam ta'minlangan qismiga e'tibor berib, bugun mana hammada ko'zda quvonch, ko'chib kelganlar aytmaysiz, qo'lida uyini kaliti bilan hammasi xursand bo'lib bayram bo'lyapti ketdi. Avvalambor yurtdoshimizga mingdan bir rahmat qil deyman, qulluğu bo'lsin deyman mana shu yurtdoshlarimizga. Mana shu qo'shiqlarimda ham bugun mana shu bugun kayfiyatim, bugun kunni kuylamoqchimanlar. Aka, bugun hamkor tashkilotlarning xizmatini ko'ryapmiz. Mahalla tizimi shakllanyapti. Mahallang tinch, yurting tinch deydi. Nima deysiz? Albatta, vatan ostonadan boshlanadi, vatan mahalladan boshlanadi. Mahalla tinch bo'lsa, xonadoning tinch bo'ladi. Mahalla tinch bo'lsa, yurting tinch bo'ladi aslida. Rasul aka, umuman mas'uliyat har bir odamda bo'lish kerak-da. Mahalla fuqaro tizimida ham. Mana bugun hamkor tashkilotlarni ko'ryapmiz birgalikda. Bank tizimi, mahalla, sug'urta, mana shu mana ommaviy axborot vositalari birgalikda harakatda. Albatta, qayerda qayerda birlik bo'lsa, o'sha yerda baraka bo'ladi. Bugun mana hamma hamkor tashkilotlar jamiki Andijonni shu qo'llab turgan mana shu insonlar shu yig'ilgan bugun. Oilalarga mana shu chiroyli hali hashamatli uy desigan bo'lar, bunaqa kottejlar qayerda bor? Bu mahalla ko'chib chiqdi, bu Andijon shahrimizda. Bular hammasi o'zgacha xursand, bularga qo'shib biz ham xursandmiz. Bunaqa narsa bo'lmagan, bu tarixda qoladigan ishlar bo'ldi. Avvalo prezidentimizga rahmat deyishyapti. Biz ham prezidentimizga rahmat deymiz. Viloyat hokimimizga rahmat. Bunaqa
bunaqa narsa bu birinchi va birinchi qaldirg'och bo'ldi. Obod mahalli barpo bo'ldi bu. Bundan biz prezidentga yana bir marta rahmat aytishimiz kerak. Сегодня очень счастливый день. Уважаемые руководители нашей страны, мои соседи. У нас сегодня такой счастливый день. Вместо старых полуразрушенных домов мы получили такие отличные коттеджи. Посмотрите, какой замечательный дом. Это просто подарок от наших государств. Благодаря нашему президенту, которому я очень-очень благодарна, мы получили такой замечательный дом. Мы очень счастливы. Я хочу сказать, свети моя Абад-Махалля. Пусть всем будет хорошо. Спасибо большое. Я знала, у нас замечательная страна, у нас замечательный закон. Я живу с сыном. Скоро мы его женим. Будет свадьба. Приезжайте в гости. Спасибо. Давайте вспомним, какая у вас была обстановка раньше, а какая сейчас? В общем дворе там не было никаких условий, абсолютно никаких условий. Трудно было. Один кран. И все было вообще, понимаете, это было очень трудно. А здесь все отлично. Пусть всем будет хорошо. Hozirgi kunda mana bitta uy qilish qanchalik qiyin. Hattoki mana meni fuqaroyim, Boltiyev va Muqaddamxon 4 nafar farzandi bilan qolgan. Bir xona uyda shu juda ham qiyin sharoitda yashagan. Mahallani shu tavsiyasi bilan prezidentimiz tomonidan berilgan bepul berilayotgan uyga mana joylayapmiz. Hattoki turmush o'rtog'i ham vaqti kelsa bitta non, bitta suv bilan xabar olinmagan. Barcha shu yerda hissasini qo'shgan obodomjonchilik to'chi noldan boshlab shu kungacha shunaqangi chiroyli xonadonni yetkizib qo'ygan, hissasini qo'shgan barcha insonlarga o'z minnatdorchiligimni bildiraman. Hamisha yurtimiz tinch bo'lsin, osfonimiz musaffo bo'lsin. Barcha xalqimizda kam ta'minlangan, nogiron, nochor oilalar umuman bo'lmasin. Qishlar deb bo'lmaydi. Mana gaz bor, suv bor, svet bor. Qishloq obod mahalla bo'ldi, shahar bo'ldi. Uylarni ichini ko'rsangiz juda ham chiroyli, bahridiliz ochiladi. Loyim prezidentimizdan jonlari sog' bo'lsin. Viloyat hokimlarimiz, shahar hokimi uxlamasdan mehnat qilishyapti. Butun shularni yonidagilarga ham xudo xolisa uxlamasdan 2 yilmi, 3 yilmi qanaqa mehnat bo'lsa, hammamiz mehnat qilishga tayyormiz. Maktablar, bog'chalar, sport komplekslar hammasi qurilyapti. Biz ham mashinaga kelib shahardan yashagimiz kelyapti. Nafaqat yangi mahalla, balki butun andijonliklar kutgan hayajonli daqiqalarga ham yetib keldik. Karnay surnay sadolari, o'zbek estradasining yorqin namoyondalari ijrosidagi qo'shiqlar, raqs dastasining jozibador raqslari, turli millat vakillarining kuy qo'shiqlari, go'yoki to'y tantana, bayram shodiyonasi.